Yaponiyaning JICA fondi 3 yildirki chigirtkalarga qarshi kurashib kelmoqda. Ushbu tirik ofatga qarshi kurashda Afg'oniston, Tojikiston va Qirg'iziston davlatlariga beg'araz yordam berib keladi. O'simliklar karantini va himoyasi agentligiga ham Birlashgan Millatlar tashkilotining oziq-ovqat qishloq xo'jalik tashkiloti tomonidan chigirtkalarga qarshi kurashishni yaxshilashning ikkinchi bosqich loyihasi doirasida mototsikllar, asbob-uskunalar, o'quv qo'llanmalari hamda axborot materiallari topshirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, respublikamizning barcha hududlarida chigirtkalarning 150 dan ortiq turi aniqlangan. Shulardan 10 turi qishloq xo'jalik ekinlari, yaylovlar va boshqa o'simliklarga katta zarar yetkazmoqda. Ana shulardan biri Marokash chigirtkasi. U O'zbekistonning deyarli barcha hududlarida uchraydi. Asosan yaylovlarda keng tarqalgan. Hozir kunda ko'pgina rivojlangan davlatlarda chigirtkalarga qarshi kurashda ekologik zararsiz vositalardan foydalanilmoqda. Tirik ofatlarga qarshi kurashda Birlashgan Millatlar tashkilotining oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti tomonidan O'zbekistonga 10 dona mototsikl, 5 ta zarar kunandalarga qarshi maxsus jihoz, shaxsiy himoya vositalari, o'quv qo'llanmalar va kitoblar taqdim etildi. Ushbu loyiha Yaponiya hukumati tomonidan moliyalashtirilgan, umumiy qiymat 7 million dollardan ziyod. Ushbu loyihada O'zbekiston eng asosiy hamkorlardan biri hisoblanadi. Asosiy maqsad bu yerda regionda, mintaqada bo'layotgan o'sha saranja, ya'ni o'sha chigirtkaga qarshi kurash masalasini ko'tarish va o'shani oldini olish bo'yicha qilinadigan ishlar. İçki yonuv dvigateli bilan ta'minlangan 2 yoki 3 g'ildirakli transport vositasi mototsikllar hisoblanadi. Ulardan odatda kundalik hayotimizda, maxsus harbiy qismlarda va sport mashg'ulotlarida keng foydalanamiz. Endilikda esa ushbu transport vositalaridan O'simliklar karantini va himoyasi agentligi vakillari ham foydalanishni maqsad qilishgan. Xo'sh, ushbu mototsikllardan foydalanishda qanday jarayonlar amalga oshiriladi? Ushbu savol bilan mutaxassisga yuzlanamiz. Mototsikllarda qulaylik tomonlari bu qir adirlarda yengil avtomashinalar chiqolmaydigan joylarga buni chiqish imkoniyati bo'ladi. Shu kuzatuv nazorat ishlarini tezlik bilan bajarish uchun albatta texnika vositalardan eng qulayi bu mototsikllar hisoblanadi. Zararli chigirtkalarning o'choqlari aniqlanadi. Qarshi kurash uchun xabarni yetkazishda ish unumini tezlashtirish uchun qisqa muddatlarda shu uchoqlarni ko'rsatishda bu mototsikllardan foydalaniladi. Ushbu loyiha orqali respublikamizning turli hududlarida tarqalgan chigirtka epidemiyasini yo'q qilinishi va tezkorlik bilan bartaraf etish maqsad qilingan. Iroda Valijonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.